Assalomu alaykum, yana bir bor Farruh Play kanaliga obuna bo'ling, layk esinglardan chiqmasin. Bu zo'r o'yin, bu o'ziyam. Iltimos, layk bosinglar. Ko'rdinglar-ku. Layk bilan obuna esinglardan chiqmasin. Sizlar uchun o'lyapmiz bu videolarni. Yaqinlar. Turdik, уже bo'ldi. Давай, bo'ldi. Bo'l, bo'l, bo'l. Давай, endi yur. Tepaga chiqamiz. O tepaga chiqyapmiz biz. Ana bitta narsa bilan. Ana bo'ldi. Давай, tushdik. Давай, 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 давай. Voy, Yiqilib tushdi. Yomon tushdi. Bu og'ir bizga ham tegadi. Qarang, kulib turadi. Men Minecraft 1 millionta layk bo'lsa, Minecraft bilan Brawl Stars'ni olib ko'ramiz. Ungacha layk bosib turinglar. Agar 1 millionta layk yig'sa, artefaktni Minecraftda qilamiz bloklar bilan. Uning uchun 6500 tadan ko'p blok ketadi. Endi o'tirmaymiz bunga. Chekkasidan shunday otib ketamiz va uy, Uy, yiqilmadi. Yiqilmadi. Shunda bir endi yiqildi. Endi uyga kirib kiyimiga nimasi g'alati. Bu ham yaxshisi manida. Ishtoniga yo'q. Qulaylikmi? Sochiga rang bormi? Rang roki. Yo'q. Ular qimmat ekan, obunachilar. Qimmatida endi. Nima qilaymikin? Yo'q. Olaylikmi shundan yoki? Like bilan podpiskani bosinglar. Avval keyin olamiz. Ha.